Bir sotuv joyga nimalar qo'yib tashlashmayapti. 09 ga tushgan. To'g'ri shtab Qoryog'didan o'tgandan keyin shundoq o'ng qo'l Mo'yka ko'chaga kirasizlar. Bu yoqqa to'g'ri istirohatga tushib ketasizlar. Salkam bir sotuvga tushgan, yevro remontli, birinchi etajda xoll, oshxona, bitta zali bor, санузел bor. Ikkinchi etajda uchta xona, санузел ikkita, mansarda qismi va podval qismi. Uyi просто zo'r, klass qilib qo'ygan ekan. Новостройка ni o'rniga juda ham ideal variant. Videoni oxirigacha ko'ring, xudo xohlasa to'liq ko'rsatamiz. Urush eshigimizda katta xoll qilingan, bitta санузел tashlab ketilingan. Xollni qaranglar, juda ham zo'r chiqqan ekan. Joydan juda ham unumli foydalanishgan. Oshxona qismi, orqa hovlimiz bor. Bemalol stol qo'yib qo'ysa bo'ladi. Va bu yerda xohlasanglar bitta zal qilib qo'yasizlar. Bu zalga mo'ljallangan ekan o'zi aslida. Televizor iladigan joylari juda ham шикарный, juda ham zo'r chiqqan. Endi podvalini qaranglar, shunaqa zo'r qilib qo'yishibdi. Bitta televizor qo'yib, мягкий mebel qo'yib, maza qilib dam oladigan. Ikkinchi qavatga chiqar ekanmiz, bitta санузел tashlangan. Ikkinchi qavat полный yotoqxonalardan iborat. Rostdan ham juda ham zo'r. Обой larni ham zo'rini tanlab qo'yishibdi. Bu yotoqxonamiz ichida o'zini санузел qismi bor. Terrasani bitta qaranglar, shunaqa ham zo'r chiqqan va ko'rib maza qilib yubordim. Kattagina, juda ham zo'r terrasa.